Assalomu alaykum, ustozlar. Mana tepalarni bukishni boshladik. Mana ustoz avval olyapti. Bunaqa bukib, mana 30ga 30 qoliplarimiz chiqyapti. Dumbalarimiz ikkinchi qavat, xudo xohlasa, yakunlanib qoldi. Mana bu yerda qadimiy ustoz, mana qadimiy ustoz, videoga olyapman. Qadimiy ustoz mana. Mana KSK plavkalarimiz xolos. Qo'yyapmiz. Mana. Mana Abdurahmon. Mana bizning mishalkamiz. Mana tumbola qilyapti. Mana gapiring, mana so'z navbati sizga mana. So'z navbati sizga. Mana Bog'iston valida xizmat ko'rsatgan artist. Ish zo'r, pul yo'q. Ish zo'r, pul yo'q. Yaxshiyam ekan deb bu qish kuniga. Mana Qish kunida bo'laveradi. Mana hammamiz chetda, mana hammamiz chetda. Hamma zo'r ishlayapti. Hamma maktab o'sha mana maktabda, mana shu maktabda mana. Yetyapman men o'zim.